Yangilikni zo'ri, endi bizani Velmona pastda do'konimizga kelib, bemalol Chexiyada ishlab chiqarilgan 100% li original xrustal vazalarni xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Bugungi sizlarga tanishtiradigan modelimiz ham Chexiyada ishlab chiqarilgan Alyosh brendiga tegishli shunaqa noodatiy dizaynda ishlangan modelimiz bo'ladi. Qaranglar, chaqilarini ham 100% ручная работа bo'ladi. Bunisi kichkina shokolad vazasi. Xrustal, baribir xrustalda. Bunisi katta shokolad vazasi. Bunisi meva vazasi. Набор ida 8 ta chaqi, 2 ta shokolad, 2 ta meva vaza bo'ladi. Shokoladni ehtiyojga qarab katta yoki kichkina qilib olsanglar bo'ladi. Bunisi o'zini original печенье si. Shunaqa aksessuarlari bilan kelgan. Bunisi martinkasi bo'ladi. Qaranglar. Yonib turibdi. Bunisi o'zini fujeri. Kommentariyada plyus belgisini qoldirsanglar, narxlarni tashlab beramiz. Agar sizga mahsulotimiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol bizani Velmona pastda do'konimizga kelib, xaridinglarni amalga oshirishingiz mumkin. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ham bor, yetkazib ham beramiz.